Joriy yilning 11-yanvar kuni tungi vaqtda Andijon shahar O'zbekiston ko'chasida haydovchi transport vositasida 2 nafar tanishlari bilan avtomashina orqasiga chana bog'lab harakatlanganligi va shu kuni Namangan shahar Islom Karimov ko'chasida haydovchi transport vositasida xavfli holat sodir etib, tanishini sirpanchiq uchirib harakatlanganlik holatlari ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ushbu transport vositasi haydovchilari va fuqarolar aniqlanib, ular bilan bunday holatlar og'ir oqibatlarga olib kelishi yuzasidan tushuntirish, targ'ibot ishlari olib borilib, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlari tomonidan tegishli tartibda choralar ko'rildi. İkita aşınan bilen, çene uçuş mahsede de, çenen arkaya baylab, çene uç deyik. Bizi geçken katanca rahat edilmedi. Buna kafliyken biz bulma gendik. Bizi inspektörler çün tür işler alıp barıldı. Ben geçken katanca rahat etmeyen, indoşlarla bu iş tekrarlaştı, maslahat beymiyim. İslam Karim Koçası da, aşınanın bile tohtap koyduğu da, indi tohtuğudum. Aşınanımız, maşınaki narsı ilim aldık, hayat tavsiyelip, harakat qildik. Bu holat bo'yicha xodimlar tushuntirish olib borishda tushunib yetdi. Ikkinchi qaytarmaymiz. Qolgan haydovchilarga tavsiya ham qilmaymiz. Hurmatli harakat ishtirokchilari, avtomobil yo'llari o'yin maydoni emas. Sizlardan muzlamali va qorli avtomobil yo'llarida transport vositalariga sirpanish maqsadida turli harakatlar qilmasligingizni, o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmasligingizni so'raymiz.